Ketaman. Endi yashamayman. Boshqa ichsam kuchuk bo'lay degandingiz. Ichmayman deb va'da berdingiz-ku. Yana ichdingizmi? Vau, xotin, vau, vau, kuchukman man. Odam podam emas ekansiz. Xotin eshitasan mani, umuman eshitmaysan. 25 yildan beri sizni gapingizni eshitib kelyapman. Qo'lingizni torting, ey. Eshitqani, man o'zi normal o'tirib televizor ko'rib. Keyin bir payt derazaga qarasam bitta narsa. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Человек паук Hı? biznikiga. Hı. Siz bilan ichdi. Конечно. To'rt chiqmay qoldi shu desangiz. Emanlarga ichish tashlaganman Chelabekjon. Aka, xalq xizmati uchun shu to'rt chiqishni boshlaydi, man ketaman. 50 50 oqaylik. Xalqqa foydam tegsa litr-litr ichaman. O'ting. Oh. Bu ham mayli xotin, keyin eshik taqilladi. Qarang. Qarang, taqilladi, ichib keyin. Chelak bor, sheramasmi to'g'ri? Ichgan ekan. Ichyapsizlar. Bir 50 keyin oldik. Hayvon ketdi. Yo'q, Betmenjon, uyga kiring. 50 50 olamiz. Tamam, ko'p ichmaymiz. Mashina ustogada to'xtab Keling, qo'ygancha. keling. Onlaringizga kelayotgandim. Yo'lni chetiyapti babushka. Help! Help! Help deyapti. Ha, sen shunga kech qolgansan bo'lmasa. Yo'q, ey, men mashinam buzilib qoldi. U help help degan bir nima? Uni oldiga men bordim. U yordam, yordam deb moddiy yordam so'ray turgan ekan. Ha, yo'q. Olinglar, qo'yinglar, uni gapman. Betmi? U bilan ham ichdingiz. 50 oldik-da. Точно beli garajga bo'pti bu. Beli nima? Perigar ber. E, yordam kerak emasmi yanga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. E, hay, kechirasiz. Men asling, xabari yo'q. Bilmasan. Dadasi kechiring. Kechirmayman. O't. Tez. O'xshadimi? Men qara, barvaqtroq kellaring degandim-ku. Bormani topish qiyin bo'ldi-da. Yo'q, xotinim kelganicha uyga bo'llaring dedim man senga. Ichamizmi? Yo'q, ichasanmi endi hamma narsa raso bo'ldi. Sal qo'li bilib qolaydi. Yo'qmi? Ketibsan. Hay, esga o't. Davay. Ey, Zo'r chiqqan kiyimini kiyib borish esdan chiqmasin.